Hop, demak, biza Blenderda interyer yasashni ko'rib chiqamiz noldan. Bu uchun men Pinterest saytidan minimalizm stildagi mana bu interyerni tanladim. Hop, bu birinchi navbatda buni taxminiy o'lchamlarini bilib olishimiz kerak. Demak, bo'yicha standart holatda 3 metr bo'lishi kerak. Tak, eniga manimcha 4,5. Endi bunaqasiga bo'lsa 5 yoki 6 olib ketamiz. Endi bizada plan yo'q. Keyinchalik plan bo'yicha ham yasashni ko'rib chiqamiz. Endi hozircha taxminiy hisob-kitob bo'yicha yasashni ko'rib chiqamiz. Demak, bo'ldi, hamma narsa ma'lum. Qolganini Pinterestda mana shu rasmga qarab turib, qolganini yasab ketamiz. Demak, Blenderni ochib olamiz. Hop, screencastni yopib qo'yamiz. Kerakli komandalarni o'sha ishlash jarayonida ko'rib o'tib ketamiz. Demak, boshladik. Hop, 7 bosib, men tepadan ko'rinishga o'tib olaman. N bosib, intent bo'limida dimensions bu yoqda demak o'lchamlari keltirilgan. Mana x qanaqasi, x bo'yicha qancha masofada. Hozir bu yoqda 2 ga 2 hammasi kub shaklida. Demak, x mana bunaqasi bizada 4,5 belgilaymiz dedik. Hop, demak 4.5 belgilaymiz. 4,5 metr. Demak, y bunaqasiga taxminan 6 belgilaylik, kelinglar. Demak, bo'yini 3'dan kelinglar 5,5. 3,5 qilamiz. Normalniy. Demak, 1 bosib, number paddan 1 bosib, biz to'g'ridan ko'rinishga o'tib olamiz. G ni bosib, sal teparoqqa ko'tarib olamiz xonani. Demak, bu bizada xona bo'ladi. Kubni o'zidan xonani yasab oldik. Demak, xonani korobkasi mana shu holatda, demak, rolik bilan yaqinlashib uzoqlashtirsak bo'ladi. Rolikni bosib turib, aylantirsak bo'ladi. Shift bilan rolikni bossak suriladi. Ctrl bilan bossak, ya'ni rolikni o'zida mana yaqinlashadi, uzoqlashadi. Rolikni o'zi bilan unaqa qilsak ham bo'ladi. Demak, edit modga o'tib, biz birinchi buni derazasini qilishimiz kerak. Chunki mana bu chap tomonida deraza turibdi. Ya'ni mana bu tomonda. Demak, buni derazasini qilishimiz uchun bunga tabni bosib, edit modga o'tib olamiz va Ctrl R bosib chiziq tushiramiz. Rolikni bitta aylantirsak, chiziqlar ko'payadi. Tepaga aylantirsak, ko'payadi, orqaga qaytarsak kamayadi. Demak, bizga 2 ta yetadi. Demak, bosdik bir marta, mishkaning chap tugmasini sal suramiz. O'rtada tursa ham bo'laveradi, chunki demak bizga bu yoqda deraza unaqa ko'rinmagan. Hop, mana bu soyasini ko'rishimiz mumkin. Demak, bu deraza sal o'rtaroqda turibdi. Mana bizda o'rtaroqda turavergan ham bo'laveradi. Hop, belgilab oldik. Mana deraza mana shu qismda joylashadi. Endi buni balandligini belgilashimiz kerak. Demak, bu birinchi navbatda magnitni qolamiz mana bu qismidan. Mana bu magnitcha yondi. Bu magnit yondi degani emas, bizga kerakli qismda ishlamaydi. Shuning uchun mana bu snapping bosib, ustiga bosib va vertex bo'limiga o'tib olamiz. Ya'ni nuqtalar bilan va active bosamiz bo'ldi. Magnitimiz ishladi. Endi bizga kerakli joyda ishlaydi. Ctrl R bosganda chiziq tushirishini tushunib oldik. Har doim bu obyektiv teng o'rtasini belgilab beradi. Demak, bitta ishkan tomonini bosib pastga tushirib olamiz. Mana o'sha nuqtaga yaqinlashganda o'zi magnitga yopishtirib beradi. Bosamiz. Endi buni pastdan tepagacha ko'tara olishimiz kerak. Tanlangan turibdi o'sha chiziq. Demak, G ni bosamiz, ya'ni G tepaga harakatlantirishimiz kerak Z o'qi bo'yicha. Demak, bunga o'lcham beramiz. Mana bitta tepada ko'rsanglar bo'ladi mana. O'lchamlarini ko'rsatib o'tib ketyapti. Demak, biza standart bo'yicha qilamiz. Demak, 0.9. Yo'q, uzr. GZ 0.9 mana. 0.9, ya'ni 90 santimetr balandda bo'ladi.
Demak, derazani pastki qismi shu yoqda bo'ladi. Endi tepa qismini qilishimiz kerak. Ya'ni yana Ctrl+R chiziq tushiramiz. Bunaqasiga tushirsak ham bo'ladi, bunaqasiga. Endi tushuntirib o'tib ketishim, o'rtasida tushuntirib o'tib ketyapman. Demak, chiziqni tushirdik, tepaga chiqaramiz. Endi tepadan pastga qarab o'lcham beramiz. Demak, tepadan pastga qarasak, demak, taxminan 30 santimetr pastga tushirishimiz kerak bo'ladi. 30 yoki 40 santimetr pastga tushiramiz. Keyin 0.4 tepaga chiqib ketdi. Endi minus bossak pastga tushadi. Bo'ldi. Demak, derazamiz mana shu qismda joylashadi. Xo'p, endi derazani biz ochib olishimiz kerak joyini. Demak, edit mod bo'limidamiz. Shuni bosamiz, faqat yuzalar bilan ishlaydi. Mana yuzani tanladik. Deraza mana shu qismda joylashadi. Derazani tanlaymiz va endi bizga bunga extrude berishimiz kerak. Chunki devor to'risali devor bo'ladi standart holatda. Extrude uchun E harfini bosamiz. Ni bossak, demak X o'qi bo'yicha menga surilishi kerak, ichkariga yoki tashqariga. Demak, men tashqariga surishim kerak. 400 millimetr, ya'ni 40 santimetr og'irlig'ida bo'ladi. 0.4 ichkariga kirib ketdi. Demak, men minus bosaman, enterga bosib qo'yaman, bo'ldi. Mana 40 santimetr ichkariga, tashqariga o'tdi bu. Demak, men bu yuzani o'chirib tashlashim kerak. Yuzi tanlangan turibdi. Demak, X ni bosib, bu yerda nimani o'chirmoqchisan? Vertex, H yoki face. Menga faqat face o'chish kerak, ya'ni yuzi. Face bosaman, o'chib ketdi. Mana ichi ko'rinadi. Tabni bosib joyiga qaytarib olaman. Bo'ldi. Endi men kamerani joylashtirib olishim kerak. Xuddi mana bu rakurs kabi. Demak, 0 ni bosib kameraga o'tib olaman. Kamerani tanlayman. Yoki mana bunaqa tanlab olsam bo'ladi. Va view bu kamerani sozlamasi. Kamerani harakatlantirishim uchun, xonani ichiga to'g'rilab olishim uchun kamera to view tugmasini bosib qo'yaman. Endi kamera harakatlanadi mana. Demak, rolikni sal surib ichkariga olib kirib olaman, ichkari ko'rinishi uchun. Demak, ichkari ko'rinyapti. Men o'zimga kerakli rakursni to'g'rilab olishim kerak. Hozir bu kamera menimcha qiyshiq turibdi. Qiyshiq turgani aniq, chunki men qo'lda qildim. Demak, mana rotation. Buni men 90 qilaman. Mana qolgan qismlarini 0 qilib qo'yaman, bo'ldi. To'ppa-to'g'ri joylashgan turibdi. Demak, sal orqaroqqa tortaman kamerani. Chunki rakurs sal menga yaqinroq ko'rinishi kerak. Hozir menda devor orqasida bo'lib qoldi. Demak, men bu devorni kesib tashlashim kerak. Bu uchun men kamera tanlangan turibdi. Kamera tanlangan, bu yerda kamera bo'limi chiqadi. Agar men xonani tanlasam, kamera bo'limi o'chadi. Demak, kamerani tanladim. Bu yerdan kameraga kiramiz. Hozir perspektiv ko'rinishda. Local length bu kamerani ko'rish nuqtasi, necha millimetr uzoqlikdagi obyektni ko'rsatishi bu. Demak, men buni 35 qila olaman. 35 millimetr burchak ostida ko'radi va clip start men kesib olishim kerak mana xonani ichini. Hop, mana sal to'g'rilab olamiz. Demak, sal yaqinlashtiramiz kamerani. Hop. Mana shu holatda qolaversin. Menimcha yomon emas. Hop. Endi bu yoqda bizga aniq ko'rinib turibdi. Demak, oyna kesilgan. Bu kamera tikka holatda. Demak, kamerani tanlaymiz. Kamerani sal tikka holatga olib kelishimiz kerak. Demak, render va output bo'limiga o'tamiz. Va 1920 ga 1080. Biz shuni teskarisini yozamiz. Ya'ni 1080 tepaga, 1920 ni pastga yozamiz. Bizni 1080. Demak, bu kvadrat holatga keldi. Tak, biz buni endi 1920 qilamiz. Mana yonlamachasiga keldi. Endi bizda devorlar ham sal ko'ringan, keyin juda ham unaqa uzun emas. Endi o'zimizga kerakli holatda sozlab olamiz. Chunki biz kamerani tikka holatga olib kelib bo'ldik. Demak, bo'ladi. Menimcha
emas. Demak, mana shu formatda qilamiz. 1605 shuni kelinglar 1640 tekis bo'lsin. 1073 bo'lsa, shuni 1070 qilib qo'yaveramiz. Bo'ldi. Endi kamera xuddi shu rakursda menga ko'rsatadi. Endi men kamerani qimirlatib ketmasligi uchun haligi yoqib qo'ygan galchkani o'chirib qo'yaman. Bo'ldi. Kamera chiqib ketmaydi joyidan. Mana shu holatda qoladi. Bo'ldi. Endi bizga interyer uchun kirib olamiz. Bu yerda nimalar bor? Tak, birinchi o'rinda biza xonani o'zini tayyorlab olishimiz kerak. Biz xonani tayyorlab oldik. Endi основной biza mana bu floor qismi, ya'ni polini bu yoqda parket ekan, biza shu parketga solishimiz kerak. Demak, buning uchun biza mana shu pol qismini avval o'chirib tashlaymiz, ya'ni tabni bosib, shu yuzalarni tanlaymiz. Shiftni bosib turib tanlasak, mana shift bosmasdan tanlasam, hammasini aniq tanlaydi. Agar shift bilan tanlasam, hammasini birgalikda qo'shib tanlaydi. Demak, X bosamiz, face bosib o'chirib tashlaymiz. Mana bizga pol kerak emas. Endi biza polni boshqatdan o'zimiz yasashimiz kerak. Chunki mana bu orasida bir-biriga ulangan joylari bor taxtalarni. Demak, shuni yasab olishimiz kerak. Umuman olganda buni o'chirmay turamiz. Faqat bir ish qilamiz. Uchun mana bu yoqdan wireframe bo'limiga o'tib olib, ya'ni setka bo'limiga o'tib olib, mana buni demak, ozgina pastga tushirib olamiz. Extrude qilib ozgina pastga tushiramiz. Santimetr yo'q. Bu 0.05 minusda bo'ladi, ya'ni 5 santimetr pastda joylashgan bo'lishi kerak. Mana 5 santimetr pastga tushirib oldik. Xo'p, endi shift A ni bosib bizni pol yasab olishimiz uchun, o'sha parket yasab olishimiz uchun, yasab olishimiz uchun, kechirasizlar, kubni kiritib olamiz. Hop, endi kubni biza kerakli o'lchamga kichraytirib olamiz. Demak, scale S, hop, SX qilib ozgina cho'zib olamiz. Yana tabga bosib, yana delete, mana shu o'lchamda taxminan shunaqa kattalikda qilsak bo'ladimikan? Yana ozroq kichraytiramiz. S ni bosib bo'ladi. Unaqa yomon emas. Mana ozgina kichraytiramiz. Mana bo'ldi. Endi biza buni qalinligini qilishimiz kerak. Buni qalinligi taxminan 5 mm bo'ladi. Yaqinlashtirib, ozgina kichikroq qilib olamiz. Keling, shuni sal buyoqda X qilib yoqib o'tqazib olsak, bizga yana ham osonroq bo'ladi ishlash. Demak, tepadan qarab olaman. Demak, parketni qirrasi hozir bu yoqda ralli bo'lib turibdi. Biz shuni qirrasini ozgina o'chirishimiz kerak, yumshoqroq qilishimiz kerak. Bu uchun nima qilamiz? Albatta, tanlangan holatda bu yoqda modifikator bo'limidan tanlaymiz. Add modifier bosamiz. Generate bo'limidan bevel komandasini tanlaymiz. Bu yoqda mana ko'rishingiz mumkin. Qirrasini sal yumshatib berdi, lekin bizga kerakli darajada emas. Shuning uchun biza amount bo'limini sal 0.01 ekan, biz shuni 0.001 qilamiz. 0.001 qilsak, mana qirrasini sal ingichkaroq qilib yumshatib berdi va bu yoqdan segmentlarni ko'paytiraveramiz. Mana 100 ta, maksimal 100 ta ekan o'zi. Demak, mana yumshoqqina bo'ldi. Bo'ldi. Yumshoq bo'ldi. Endi biz buni ko'paytirishimiz kerak. Demak, ko'paytirishdan oldin biz bunga tekstura beramiz. Hop. Teksturani bu yoqdan Blender Kit pluginida, demak, biz inglizcha ishlatamiz doim. Wood inglizcha bo'ladi. Inglizchasini yozamiz. Demak, yog'och teksturasini olishimiz kerak. Hop, bizga eng ma'qul keladigan qaysi? Metalik.
Mana buni olaylik. Tak, 18.9 megabayt ekan. Bo'ldi, qo'yib bo'ldi. Mana bu yoqdan previewdan ham ko'rsak bo'ladi. Mana bu teksturani berib bo'ldi. Demak, biz buni qanaqa holatdaligini ko'rib olishimiz kerak. Mana yaqinlashganda noqulay yaqinlashyapti. Shuning uchun men bu bir yonidagi jo knopkasini bosgan holatda uchini bossam, tanlangan obyektimga o'z avtomatik yaqinlashtirib beradi. Demak, bumplari joyida, hamma narsasi joyida. Demak, UVsini ozgina ko'rib chiqishimiz kerak. Bu yoqda men bu UV deshingga o'tib turib, mana obyekt turibdi. Hozir menda zodi turibdi bu yoqda. Demak, hali o'sha ishlatgan komandani mana shu foydasi. Mana yo bosamiz. Tak, bu yoqdan mishkani roligini bosib turib suramiz. Mana buni o'chirib qo'ysak, mana bular ko'rinmaydi bizga. Mana tushundinglar? Demak, materialni ko'rib olishim kerak. Mana bu yoqdan ko'ramiz. Sal kichiklashtiramizda, umumiysini tanlab, bu yoqdan scale qilib, kerakli nuqtasiga olib kelsak bo'ladi bizga. Xo'p, yana ozgina bo'ladi, shu normal. Tak, layoutga qaytib olamiz. Demak, endi biz buni ko'paytirishimiz kerak. Ko'paytirish uchun tanlangan obyekt Shift D ni bossak kopiya bo'ladi. X o'qib bo'yicha buni ham Y, Z qilib ishlatsak bo'ladi, lekin menga bunisi kerak emas. Menga to'ppa-to'g'ri o'lchamlar bilan ko'payishi kerak. Bu uchun nima qilamiz? Endi bosib mana bunaqa qilib turaylik. Demak, bunga modifikator beramiz. Hop, bunga birinchi bevel modifikatorini bergandik. Endi array beramiz. Array mana ketma-ketlikda mana bu chizig'ini ko'rishinglar mumkin. Mana ikkita bo'ldi. Demak, buni ko'paytirib ketsak bo'ladi. 3 ta, 4 ta, 5 ta qilib. Demak, undan oldin birinchi biz buni orasidagi masofasini to'g'rilab olishimiz kerak. Mana buni bossak, mana qancha masofada yaqinlashish uzoqligini ko'rsak bo'ladi. Mana ko'paytirib beradi, ya'ni kopiya qilib beradi bizga. Shuni 1.01 qiladigan bo'lsak, orasi juda katta ochilib ketdi. 1.001 qilsak, yo'q, bu ham unaqa emas. Mayli. Hop, tanladi. 1.001 qilsak, hop, bo'ladi. Mana shu yaxshi. Chunki oradagi zazorlar bilinishi kerak bizga. O'shani hisobiga. Hop, yaxshi. Demak, tanlandi. Hamma narsa joyida. Endi biz buni sonini ko'paytirishimiz kerak. Hop. 2, 4, 5, 6. Demak, xonani ichiga olib kiramiz. GX. Hop, mana GY olamiz. Nuqtani belgilab, bu yoqdan sal teparoqqa ko'taramiz. GY qilib, sal bu yoqroq qismiga. Mana endi buni pastga tushirib olishimiz kerak. Men bu qismni bekorga qo'ymadim. Mana bundoq qilib pastga to'g'rilab qo'ysak bo'ladi. Mana shu qismda joylashadi. Endi biz buni bunaqasiga ko'paytirishimiz kerak. Demak, o'sha array komandasini biz yana bir marta beramiz. Yana nariga qismiga ko'paytirib ketdi. Endi biz bu yoqda ikkisini 0 ga tenglashtirib qo'yamiz va y ga haligi xuddi boyagidek o'lcham berdik. 1.001 qildik. Mana. Yo'q, bu tomonga o'tib ketib qolibdi. Demak, ana shunga biz minus berishimiz kerak. Tak, minus 1.001. Okey, mana. Lekin biz mana bu plyusni sal buyoqqa olishimiz kerak. Demak,
Hop, bu holatda biza nima qilsak bo'ladi? Hop, qo'l yasash kerak bo'ladi endi sal tushunarli bo'lishi uchun. Demak, X qilib qilib olamiz. Mana qismini mana bu ikkinchi yerga olib tashlaymiz. Demak, bunga apply berib qo'yamiz. Shu o'zgarish holatda qoladi. Demak, bu ham shu holatda qoladi. Hop, tepadan qarab tanlaymiz obyektni. Demak, konteyneri beramiz. Demak, bunga ham bir berib qo'yadigan bo'lsak, mana. Hop, mana shunaqa ikkisida X joyida. Hop, lutchi kopiyada ishlab qo'yaveraylik. Menimcha bunaqaga ishim tushmagan ekan, chunki men tayyorini qilardim. Demak, shiftni bosib kopiya qilamiz Y o'qi bo'yicha. O'ziga ko'rinarli darajada orasini ochishimiz kerak. Y orasi ochildi. Demak, endi buni X qilib sal orqaroq olib kelamiz. Bo'ldi, mana shunaqa. Endi ikkalasini tanlab turib, shiftni Y qilamiz. Demak, mana bizada flow tayyor bo'lyapti. Demak, bu xuddi shuni yana Y qilib yana kopiya qilamiz. Kerakli qismga kelmagunicha, chunki hamma narsani qo'lda yasashga harakat qilyapman, chunki tushunarliroq bo'ladi, o'rganishingizga ham osonroq bo'ladi. Endi 3D Max'da floor generator bor. Bunda ham floor generator bor, lekin bu plugin menda yo'q, shuning uchun ko'p narsani qo'lda yasayman. Bu foyda bo'lsa foydaki, lekin zarar emas, lekin vaqtni inobatga olish kerak. Bunga menimcha unaqa vaqt ketmaydi. Endi xuddi shuni yana shift D Y kopiya qildi. Böyle bo'ldik. Demak, yana bizga mana endi buni xonani ichiga to'g'rilab olib kiramiz. Endi umumiy hamma taxtalarni birgalikda, ya'ni bitta obyekt hisoblash uchun demak, bularni join qilish kerak, ya'ni birlashtirish kerak. Bu uchun Ctrl+Jni bosib join qilsak, tanlab turib, hammasi tanlangan holatda mana bitta obyekt bo'ladi mana. Ctrl+Jni bosdim, bitta obyekt bo'ldi. Hammasi alohida emas, bitta obyektga aylandi. Demak, endi men buni bitta ko'rib olaman. Suratlar qanaqa turishini interyer ichida. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana chiziqlari, hamma narsasi joy-joyida turibdi. Juda yaxshi. Endi buni tekstura berganmiz. Endi buni interyer anaqada yorug'likda qanaqa ko'rinishini ko'rib chiqamiz. Hop, saqlab olamiz birinchi, saqlamagan ekan. Demak, desktop. Hop. Minimalism. Interior. Darslik 1. Saqladik. Endi mana render sozlash jarayonlariga kelamiz. Demak, EVdan biz cyclesga o'tkazamiz, CPUdan GPUga o'tkazamiz. Demak, noise threshold bu render, interaktiv render sozlamasi. Demak, biz buni 0.001 qilamiz. Shu threshold bizga yetarli. Demak, buni
256 qilaman. 1024 samplgacha qilish shart emas. Demak, buniyam 0,001 maksimal sample 64 emas, kelinglar shuniyam 256 qilib qo'yaveraylik. Demak, like pass denoise yonib turishi kerak doim, chunki render paytida piksellar bilinib qolmasligi uchun yumshataveradi, ya'ni swap tashlaydi. Swap tashlaganda ham unaqa emas. Yomon narsa emas. Buni ham tushuntirib o'taman hali render paytida. Demak, bunga tegmaymiz. Light 3 yonib turaveradi. Light pass. Hop, bizga mana tanladim, chiziq turibdi-yu, shuni bosib turib pastgacha tortaman. Kerakli nuqta transmissiongacha tortaman. Mishkani chap tugmasini qo'yib yubormasdan turib. Hammasini birdaniga o'zgartiradi. Demak, buni hammasini men 32 qo'yaman. Volumga tegmayman. Buni ham 32 qilaman. Bu yorug'liklar, diffuse shishani effektlarini menga qanchalik darajada ko'rsatib berishi. Demak, bu yoqlarga tegmayman. Performance'da 100 talin o'chirib qo'yib, presetslardan yoqib qo'yaman. Demak, bo'ldi. Bu yoqda unaqa qiladigan ishimiz qolmadi. Demak, bu yoqda bu sozlamalarni o'zgartirmayman. Xo'p, men bu foizni ham hozircha shart emas, chunki men final renderga o'tganim yo'q. Demak, endi interaktiv renderga o'tib ko'ramiz. Bosamiz interaktiv renderni. Render qilishni boshladi. Biroz kutamiz endi. Mana render boshlandi. Hop, interaktiv renderda ko'rish mumkin, qop-qorong'u, chunki yorug'ligi yo'q. Tashqari tomon bo'lsa shunchaki qop-qoraligicha turibdi. Demak, biz buni to'g'rilashimiz uchun mana bu ikonkaga o'tib, word bo'limiga o'tamiz va bu yoqda surface, background, bu yoqda color turibdi. Biz ham bu sariq tugmaga bosib turib, sky teksturani shunchaki bosib qo'yamiz. Bizda osmonni effekti hosil bo'ladi. Demak, mana ko'rishingiz mumkin, osmon effekti hosil bo'ldi. Mana bu ko'rinib turgan bijir-bijirlar o'sha aytgan narsa. Ya'ni denoise yoqilmagan interaktivda, o'sha uchun bizda piksellar bijir-bijir bo'lib ko'rinyapti. Agar men bu qismda denoise yoqib qo'ysam, mana yumshatib tashlaydi. Ko'rishingiz mumkin. Mana xonaga yorug'lik qancha tushayotganini men ko'rib turibman bu yoqda. Xonaga tushayotgan yorug'lik unaqa yomon emas. Hop, demak, men bu teksturasi juda ham sarg'ayib ketgan. Mana shu narsa menga yoqmadi. Demak, buni ozroq o'zgartiraman men. Bu uchun o'sha teksturani tanladim. Va bu yoqda shading bo'limiga o'taman. Tanlangan obyekt va shading bo'limi. Demak, shading bo'limida bizda bu teksturani yasalganini ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda mana base colorga mana bu tekstura ulangan, ya'ni o'sha yog'och teksturasi ulangan. Bu juda ham sariq turibdi. Men buni biroz ochroq qilmoqchiman, rangini o'zgartirmoqchiman. Bu joylarga teginmayman, bu notlarga teginmayman. Demak, men buni rangini o'zgartirishim uchun menga nima kerak? Shift A ni bosaman, bu yoqda shader, bir qancha shaderlar bor, 1,5 mingdan oshiq. Xo'p, bu yoqda men yozaman color ramp. Mana shu menga teksturani rangini o'zgartirishga yordam beradi. Va men buni shunchaki men chiziq ustiga shunchaki qo'yib qo'yaman. Mana rangini o'zgartiradi. Va endi buni qo'lda biroz sozlaymiz. Demak, sal yorug'ligini oshiraman va rangini to'g'rilayman. Ozgina, demak, yog'och rangini berish uchun sariqroq beraman ozgina.
Birlashtiramiz va bo'ladi. Endi yo'q, bu qismga mana bu qismiga hali kelamiz. Bu qism hozircha bizga kerak emas. Mana shu qismidan o'zidan taxlasak ham bo'laveradi. Demak, bo'ladi. Ancha yomon emas. Demak, interaktiv renderni yoqib ko'ramiz. Qanaqa chiqibdi? Demak, mana renderni ko'rishingiz mumkin. Ancha normal endi. Normal, juda ham sarg'ayib ketmagan joyida. Biroz sotish bo'lyapti. Renderda turibdi-da. Demak, men faqat mana shu kamerani ichini render qilishni xohlayapman. Mana bu orqa taraflari kerak emas menga. Demak, shu uchun render regionini bosib qo'yaman. Bo'ldi. Mana shu kamerani ichini render qiladi, qolgan joyini qilmaydi. Hop, demak, layoutga qayta olaman. Buni teksturasini to'g'irlab oldik. Hammasi joyida. Endi bizda bu yoqda nima bor edi? Patolog qismiga yasaymiz. Demak, patologda nima bor? Pardani idish uchun ozgina joy qoldirilgan va bu qismida adashmasam shkaf bo'lishi kerak. Menimcha, shkafmi o'zi? Va shkaf bor ekan bu yoqda, shkaf bor. Shkaf tepasi ko'rinib turibdi. Demak, qayta olamiz va xonani tanlaymiz. Tabni bosib, bitmap va Ctrl+R bilan chizib tushiramiz. Bitta aytadi. Qo'ya olamiz. GX o'quv bo'yicha. Biz joy qoldiramiz. Menimcha yetadi mana shu joy. Shu masofa yetadi pardalanish uchun. Sal orqaga qaytaraylik. Qotib qoldimi? Hozir qo'limdagi kompyuter notebook unaqa kuchli emas. GYX bo'ladi. Saqlab olamiz o'tvormasligi uchun. Demak, normal. Endi buni mana shu qismi o'zini manzilda ko'raylik-da. Demak, mana shu tepaga 5 deylik, 10 santimetrli tepada bo'lsa, biz mana bu qismini pastga tushiramiz. Easy 0.1 minus easy mana minus 0.1 10 santimetr pastga tushdi. 10 santimetr qism pastga tushdi. Bo'ladi. Hop. Qismini sal keltiraylik. Demak, tanlab turib, sal yoritib qo'yamiz. Judayam masofasini katta qo'ya olamiz. Normal bu. Hop, endi patolog tayyor. Endi nima qo'ysak bo'ladi? Tak, deraza qo'yamiz. Bunda deraza yo'q. Deraza. Yo'qda yozamiz window. Inglizchasini yozamiz doim. Demak, bizga kerakli minimalizmga mos keladigan deraza qayerda bor? Qayerdan topamiz ekan? Hop. Shuni qo'ysam ekan. Chiqadi, to'g'rimi? Window all double tab. Set. Tak, mayli, mana shuni olaveramiz.
Xo'p, mana bu markaziy nuqta belgilangan joyi shu, chunki ikkita o'q, 3 ta o'q kesishgan nuqta bo'lganligi uchun hamma narsa olib kirsa mana shu yerda paydo bo'lib qoladi. Menga bu sal noqulay, chunki o'rtasida turib qolaveradi. Shuning uchun men buni sal buyoqqa olib kelmoqchiman. Ya'ni mana bu chiziqqa, mana bu qizil oq nuqta narsani sal buyoqqa olib kelishim kerak. Bu uchun nima qilaman? Shiftni bosib turib, mexnikani o'ng tugmasini bosishim kerak. Menga kerakli nuqta mana shu. Mana shu nuqtada menga mana shu nuqtada kerakli narsalar paydo bo'lsin deyman. Bosaman, keladi markazga. Qiyiq turgani bilan u sira e'tibor bermaydigan narsaga baribir obyekt to'g'ri holatda qabul qilinaveradi. Demak, mana shu derazani olmoqchiman. Ustiga bosaman. Xo'p, mana derazani yuklab berdi. Demak, bu yakka bitta obyekt sifatida empty ga ulangan ekan. Empty degani ya'ni mana shu chiziq. Tepani qarab olib, buni joyiga olib kelaman. Demak, mana bu obyekt menga shart emas. Bu men buni yashirib turaman. Yashirish uchun qachchi bosaman, yashiradi. Ko'rinmay qoladi. Demak, GX o'qi bo'yicha so'raman ozgina. Demak, 3 ni bosib qarab olaman. Bu turibdi. Demak, bu derazani o'lchami biz qo'ygan o'lchamdan sal boshqacharoq ekan. Shuning uchun X, Y o'qi bo'yicha sal kichiklashsin deyman. Va G, Y bo'yicha to'g'irlab chiqamiz endi buni. GZ nuqtani belgiladim. Sal chetga qochibdi-da. X, Y. Hop. Ozgina buni endi SX qilib ozgina kichraytirib qo'ysam, qirralariga teng bo'ladi. SX hop. Shunda sal chetga qochibdi. Demak, GY sal ozgina bosiraman. Endi SX qilib to'g'rilab qo'yaman. Yog'im joyida. Yaxshi. Demak, menga mana bu pardasi kerak emas lekin. Chunki biz bu yoqda boshqa parda ilamiz. Tabni bosaman, mana shu pardani tanlamoqchiman, lekin bu join qilib yakka bitta obyektga aylantirib qo'yilgan. Demak, biz buni ajratib olishimiz kerak. Ya'ni pardani o'zini mana bu derazadan ajratib olishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Obyekt tanlab tabni bosamiz. Bu nuqtalari bo'lishidan nimasidan nuqta, chiziq yoki yuzadan bo'lishidan qat'iy nazar bu yerda yuzani tanlaymiz, o'sha pardanikini solid rejimda tanlaymiz va Ctrl+L tugmasini bosamiz. Shu pardani bizdagi butun boshli yuzasini, nuqtasini hammasini tanlab beradi. Demak, men o'chirmoqchiman buni. Demak, face bo'ldi. Parda yo'q. Parda kerak emas menga. Demak, men buni sal yo'roqqa surib qo'yaman. Demak, narsa joyida, to'g'ri. To'g'ri. Ichkaridan ochiladi, tak bu yoqqa balqonchasi. Demak, bo'ldi. Endi buni yorug'lik o'tkazish darajasini qanchalikligini ko'rib olishim uchun demak, interaktiv renderda bitta ko'rib olamiz. Demak, men buni o'chirib qo'yaman. Demak, men bu yoqqa quyosh tushirishimiz kerak. Bu yoqqa quyoshning nuri tushmayapti, faqat yorug'likni o'zi tushib turibdi. Demak, mana bizda bu xona juda ham yorug'. Demak, quyosh nuri mana bu yoqqa kelib turibdi. Demak, biz buni o'tamiz. Hop. Bu quyosh kattaligi. Hop, mana quyosh kattaligini ko'rishingiz uchun mana quyosh kattaligi, kichikroq qo'ysam ham bo'ladi. Kattalashtirsam bo'ladi. Mana u chiziqdan ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda mana sozlamalarni to'g'rilab qo'ysangiz bo'ladi. Quyosh kattaligi, kichikligi.
Demak, menga yorug'roq qolavergani ma'qul. Demak, quyosh kattaligini men ko'pincha 5 qilib ishlataman. Demak, quyoshni sal aylantirib olamiz. Sun rotation'ga bosib turib, xonani ichiga to'g'ri bo'lmaguncha mana xonani ichiga tushdi. Demak, endi quyosh nuri ko'rinishi kerak. Nuri ko'rinishi uchun mana kattaroq endi quyosh nuri qani? Biz nima qilib beryapti? Mayli. Shu holatda qolsin, menga yorug'ligimizni hozir o'zimiz boshqa qo'lda boshqa quyosh tushiramiz. Bunga demak, xonani yorug'ligi yaxshi, normalniy, unaqa yomon emas. Demak, biz endi bunga o'zimiz qo'lda quyosh tushiramiz. Qanaqa qilamiz? Shift A, top light bo'limi, point, oddiy lampa, sun, quyosh. Mana quyoshni o'z joyida. Endi biz buni sal tepaga ko'taramiz. Shu qismdan tushib turgani yaxshi. Mana bu sariq nuqta, bu quyosh tushish nuqtasi. Demak, mana oyna tomonga belgilab qo'ydik. Demak, bizga quyosh nuri endi mana shu qismda ko'rinishi kerak. Demak, buni yorug'ligi juda past. Temperaturani yoqamiz. Demak, ozgina sariqroq beramiz. Nurini ko'taramiz. Strength undan joyiga tushmasa. Demak, temperaturani qarab, ekspozitsiya tushunmadim, to'g'ri 5 nuqta nega unaqa qilib qo'ygan? Hop, mana buni turaylik. Demak, bu 0 turadi. Demak, nega desam, mana bu yorug'lik o'tkazmayapti. Nega unaqa desam, yorug'lik o'tkazmayapti-da bu. Mana bu berilgan shisha yorug'lik o'tkazmayapti. O'tkazyapti-yu, quyosh nurini o'tkazmayapti. Nuri kerak uni. Mana bu strange, bu osmonni yorug'lik darajasi, yoritish darajasi bir turavergan. Mana shuni qo'yaylik. Sal yorug'roq bo'ladi yana. Hop, demak, bugünkü yine ne unaqa bo'ldi? Tak, normalize. Shu narsa bu oynadagi shishani teksturasi quyosh nurini o'tkazmayapti. Demak, biz shuni ozgina to'g'rilayib o'zimiz qo'lda yasaymiz. Demak, mana teksturasini ko'rishimiz mumkin bu yoqda. Mana bu tekstura sal g'alati, shuning uchun bizga quyosh nuri o'tmayapti. O'chiramiz, new material qilamiz. Demak, metallikni oshiramiz, raftimizni tushiramiz nolga. Demak, alfani sal tushiramiz. Demak, mana aks tomon ko'rinadi. Shuni o'zi yetadi bizga. Bu yoqdan sigirni bosib qo'yamiz. Bo'ldi.
Endi bu yoqda mana ko'rishinglar mumkin. Quyosh o'zi bo'lmasa ham, mana qo'lda yasalgan quyoshimiz bo'lmasa ham, mana bu nurni olib kirsak bo'ladi, to'g'irlasak bo'ladi. Demak, mana hop, mana bizda qaysi tomonga tushib turgan edi? Demak, mana bu qismgacha yetadi mana shu hop, bo'ladi, yaxshi. Demak, bizni xonamizga yorug'lik qo'ydik va patologini to'g'irladik. Alt qishni bossak, aytganda alt qishni bossak, biza qaytib qo'ygan, ya'ni yashirib qo'ygan narsamiz ko'rinadi, joyiga qaytadi. Alt qishni bossak o'chib ketardi, ya'ni ko'rinmay qolardi. Alt qishni bossak joyiga qaytadi. Demak, bizni xonamizga flor, devor, patolog, oyna qo'yib bo'ldik. Demak, endi qolgan detallarni keyingi darslarda ko'rib chiqamiz. Salomat bo'linglar.